Bu to'xtamasa yo'l harakati qoidalarining 38-bandi. Mana Buxorodan Xorazmga ketish katta trassani asosan haydovchilar biladi. Bu yo'lda yuradiganlar, tan xodimlari turishadi. Hozir tushib olaymi 5 daqiqa dam olib, yuzni yuvib kelmaydi. Komandir, Assalomu alaykum. assalomu alaykum. Hormanglar. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlar? Har 50 kilometrda turadi biza. Nima uchun? Asosiy maqsad haydovchilarning hushyorligini oshirish, yo'l transport hodisasini oldini olish. Ya'ni yo'l juda tekisligi, atrofda hech nima bo'lmaganligi sababli haydovchida charchoq, uyqu bosgan vaqtda to'xtatadi. Haydovchilarning manfaati uchun qilinadigan narsa. To'xtamasa, o'sha holatda sizga bo'ysunmasa nima? Bu to'xtamasa yo'l harakati qoidalarining 38-bandi, ya'ni tartibga soluvchining ishoralariga bo'ysunmaslik hamda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 194-moddasi ichki ishlar xodimini qonuniy talablarini bajarmaslik. Bu bo'yicha javobgarlik bo'ladi. Komandir, rahmat. Mayli, salomat bo'ling, Xudo quvvat bersin. Buni bu yo'lda yuradiganlar asosan bilishadi, bilmaganlar uchun ma'lumot o'rnida aytib o'tdim. Manfaatli bo'lgan bo'lsa, men xursand.